Ye, qani? Qani o'sha ja? Hech narsadan qo'rqmaydigan o'g'ling, a? Shoshmang. Qani? Nimalar deyapsiz? Nima deyapman? Nima deyapman? Seni o'g'ling meni qizimni hayotini barbod qildi. Tushundingmi? O'zi indamasdan ustidan yozib qamatib yuborsam bo'lardi. Agar hali ham bo'lsa shartimga ko'nmasang, o'g'lingni qamatib yuboraman. Hay opa, nimalar deyapsiz? Menimcha siz manzilda adashdingiz. Meni o'g'lim unaqa bola emas. Ey, nima men jinniga o'xshayapmanmi? A? Manzilda adashadigan o'g'lingni oti Zarifmi? Ha? Ha, kecha toqqa borib dam olib kelganmidi? Toqqa borib dam olib kelganmidi deyapman senga. Ha, ha, ha. Seni o'g'ling meni qizimni aldab toqqa olib ketgan. Borgandan keyin ichimligiga qanaqadir dori qo'shib bergan. Voy, U yog'ini aytishgacha tilim bormaydi, bilasanmi? nimalar deyapsiz? Voy, meni o'g'lim unaqa bola emas. Uni xotini, bola chaqasi bor. Meni shartim shu. O'g'ling meni qizimga uylanadi. Bo'lmasam umrini qamoqda chiritaman. Voy o'lmasam. Voy opa. Opamish. Ye, o'rgildim. O'g'ling boshingdan qolsin. Shoshmang.